Ertalabki ereksia qanchalik muhim? Ertalabki keraksa erkak sog'lomligini ko'zoynagi nima deydi? Indikatori. Ko'zgusi indikator desa bo'ladi. Nimaga? Qachon bu xavfli, qachon xavfsiz haqida gaplashamiz. Agar bu psixologik, uyqu, stress holatlari bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, yoki qanaqa travmalardan keyin bog'liq bo'ladigan bo'lsa, buni ma'lum muddat normada hisoblash mumkin 2-3 haftagacha. Agar ertalabki ereksiyani 2-3 haftadan уже ko'p bo'lmasligi, bu seryozni muammoni, jiddiy muammoni ko'rsatkich hisoblanishi mumkin. O'shanday holatlarda уже bu hattoki yurak qon tomir sistemasini, yurak bilan bog'liq sistemani birinchi belgilaridan bo'lishi mumkin. Qon tomir yetishmovchiligi kasalliklarini. Shunday ekan 2-3 haftagacha bu norma deb hisoblasak, undan keyin уже biza gormonal, qon aylanishi bilan bog'liq va stressiy sostoyaniyalar, nevrologik holatlar bilan bog'liq muammolarni tekshirib ko'rishimiz kerak albatta va birinchi o'rinda bunda urologni yoki andrologni qabuliga borib, o'zidagi muammoni aytib, muammoni aniqlab, o'z vaqtida chora ko'rmasa, buning oqibatida og'ir jinsiy zaiflik rivojlanib ketishi mumkin va buni qaytarish, davolash ancha qiyin va qimmatga tushishi mumkin. Juda ham ajoyib javob bo'ldi. Qisqa qilib aytganda, ertalabki ereksiya bu erkak salomatligini indikatori va agar u 2 haftadan uzoq bo'lmayotgan bo'lsa, yurak qon tomir sistemasi, nerv sistemasi va gormonal sistemani bog'liqligini buzilganligidan dalolat bersa bo'ladi. Dalolat beradimi? Xuddi shunday gapni gapirdik-da. Ne, ana shuni. Ulardan birining muammosi bo'lishi Ulardan birining muammosi.